Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning fazli borasida yana bir hadis Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد أحدا وأبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فقال أثبت فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان Anas radıyallahu anhu aytadılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud tog'iga chiqdilar. Uhud'u bilamiz, hammamiz mana umra hajga borganlar albatta Uhud tog'iga oboriladi. Uhud tog'ini ko'ramiz. U yerda katta bir jang bo'lgan. O'sha tog'ning ustiga chiqqanlarida tog' titradi. Xuddi yer qimirlagandek tog' titradi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? O'zingga kelay Uhud dedilar. Bu Rasulullohning mo'jizotlaridan bittasi. Usbut ey Uhud, to'xta dedilar. Titroqdan to'xta. Sening ustingda bilasanmi kim turibdi? Nabiy o'zlari, Siddiq, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Va shahidan, ikkita shahid, Umar va Usmon radhiyallohu anhu. Shunda tog' tiqroqdan to'xtadi dedilar. Bu joyda qarangki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam fazilatli bo'lgan sahobalarni nomlarini zikr qildilar va bashorat qildilar. Siddiq aniq edi. Shahidan ikki shahid bo'ladi degan. Hali tirik edilar Umar radhiyallohu anhu bilan Usmon radhiyallohu anhu, lekin ikki zotning Umar va Usmon radhiyallohu anhuning hayotlarini o'qisak, ular shahid bo'lishgan. Umar radhiyallohu anhu ham bir yahudiy pichoqlagan, Usmon radhiyallohu anhu Qur'on o'qiyotganlarida kelib, u kishining boshlarini tanadan judo qilgan, ikkalalari ham shahid bo'lgan. Shu uchun Rasululloh ular o'lmasdan oldin o'lishlarini qay shaklda bo'lishini ham bashoratini berganlar va fazilatlarini zikr qilganlar.